Esinglarda bo'lsa, Andijonga borganimda 4 yil oldin aynan shu Elegant generatorlarni va texnikalarni man reklama qilib bergan edim. Juda ko'p odam manfaatlanibdi. Bundan juda xursandmiz, chunki sifatli mahsulot ko'rsatamiz, odamlar undan foydalanadi va duo qiladi. Agar sizda ham katta-katta korxonalar bo'ladigan bo'lsa, shunaqa generatorlar 16 kilovatdan 2000 kilovatgacha ko'taradigan, tinimsiz 15 sutka ishlab bera oladigan, 70% нагрузка da, 1 yil kafolati bor, 2 yil servis xizmati bor. Agar kompaniyadan generator xarid qilmoqchi bo'lsangiz, hoziroq ro'yxatdan o'tsangiz, o'zimiz sizga aloqaga chiqamiz. Xullas, pastdagi raqamga telefon qilib, bemalol bog'lanishingiz mumkin. Ma'lumot o'rnida, Germaniya texnologiyasida ishlab chiqariladi, ya'ni Xitoyda ishlab chiqariladi, lekin Germaniyaga, bilasizlar-yu, sifatli narsa xohlaydi. Amerika, Germaniya xuddi shunaqa sifatda O'zbekistonga ishlab chiqarib olib keltirishadi.